Haligi ikkovi bir xil narsani solishtirsangiz, u yoqda arzon. Nimaga men uni so'rayapman? Nimaga desangiz, biz ko'p fuqarolarni taniymiz, shu yerlardan kelib savdo qilib ketishyapti-da. Bizda Bor, narx уже значит bizda arzon ham bor, ekan deb bizda ham o'ylayman. bor. Bizda ham zo'r materiallar qanaqasi chiqyapti ekan endi, inshaalloh. Chiqyapti, chiqyapti. Bir tanishtirib yuboring qo'ylar bilan, qo'chqorlaringiz bilan. Hozir bu yerda Talisman degan qo'chqor bor. Emir Jantaylarni Bayar degan qo'chqorini, shu yonida turgan qo'chqor. Shuni bolasini olib kelganmiz biz. Biz Timur Turumbekovdan olganmiz. Timur Uni bolasini Fox deb nomi, hozirgi nomi. Eski seleksionerlardan. Ha, eski, 48 yillik mehnat bor odam. Shu mana bu qizi. Bu qo'zi qizi. Mashalloh. Bu uni qizi mana. Quloqda qarang. Горбонос. Juda ham чистый ekan. Mana bu o'g'li. Mashalloh. Уже sizda ham однотипный bo'lishni boshlabdi Mana bu- qo'ylar. Ha, bu yo'q, u o'g'li emas. Mana mo yana, ey, astag'firulloh. Mana mo qizi. Mo yana bitta qizi. Mashalloh. Farruh, bular sotiladimi, sotilmaydimi? Soliqlari hammasi оптом sotiladi, sotilsa. 4 bosh bor. 40 ming so'rayapmiz. Nomerni ayting. +90 553 333 59 93 WhatsApp nomer. WhatsApp nomeri. Manaqa прямой nomeringizni ham aytib qo'ying. 550 33 33 24. 33 33 24. Inshaalloh ko'ruvchilarimiz ko'rsa. Misol, mana mo Большой ni bolasi hozir выставка ga chiqadi bu. Bizni o'tgan yilgi основной осеменитель imiz shu. Большой imiz uni u yerda. Большой da ham olib keldingizmi? Qizil Endi lashang. so'rayman deyotgandim. Mashalloh. Hozir men bunday qilib ko'rsatib beramiz. Mana. Ha, Большой imiz. Mashalloh. Kallani qaranglar. Ko'z tegmasin. Endi buni qizlari yaxshi chiqyapti, Xudoga shukur. Urg'ochini yaxshi beradimi, qo'chqordimi bular? Hozir menda urg'ochisi ko'p, urg'ochilarni yaxshi beryapti. Mana u yerda bitta urg'ochisi, bitta qo'chqori turibdi. Большой bilan bitta tanishtirib yuboring liniyalarini. Большой bu широкий liniya, Chiroyli. Botyan bolasi bo'ladi. Shunaqa. Bu ham Timur Turumbekovni qo'rasidan chiqqan qo'chqarni bolasi. Siz, значит, eski заводчик, eski seleksionerlardan qo'ya olasiz ekanda har doim. Hech qachon adashmaysiz, hech qachon bir syurpriz kutmaysiz. Сразу natija bo'ladi. Natija bo'ladi. Сразу. To'g'ri. Yangi boshlovchilar mana shu akamizni bir sira nimasini, maslahatlarini tinglasanglar ham bo'laveradi. To'g'ri, har doim tanish qo'radan, eski qo'y boqqan odamdan olgan yaxshi. Именно Arashxanda. Oddiy qo'ylarni endi hamma yerdan olsa bo'laveradi. Albatta, albatta. Alloh barakasini bersin. Rahmat katta. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p, rahmat. Xo'p.